juda ham ko'p manbalar chiqyapti o'zimizda ham. Hatta Toshkent zilzilasi ham go'yoki uyushtirilgan degan bir farazlar ham bor. Bu yerda mahalliy aholi bilan katta janjallar ham uyushtiriladi. Jinoiy elementlarni bu yoqqa kelganligi natijasida turli xil provokatsiyalar ham bo'ladi. Ayniqsa Paxtakor stadionida mana shu o'sha chetdan kelgan boyagi qo'shtirnoq ichidagi kelgindilar. Men quruvchilar va yordam uchun kelgan haqiqiy insonlar haqida gapirmayapman. Boyagi jinoiy elementlar, takasaltanglar va boshqa odamlar bu yerda provokatsiyalar uyushtira boshladilar. Brejnev qayerdadir nutq so'zlayotgan bo'ladi, shu Paxtakor stadioniga yaqin bir joyda. Shunda bilmadim, o'sha Paxtakor komandasi gol urgan bo'ladimi? Hamma endi baqir-chaqir qiychuv bo'lib ketdi-da xursandchilikdan hamma. Shunda Brejnev nima degan ekan? Leonid Brejnev Rashidovga qarab, bu xalq hech zilziladan bir xafaga o'xshamaydi-ku. Ha, bular xursand. Assalomu alaykum. Bugun Toshkent zilzilasi haqida suhbatlashsak, 1966-yili 26-apreldan 27-aprelga o'tar kechasi o'sha mutxish mashhur Toshkent zilzilasi bo'lib o'tgan. Umuman o'zi zilzila haqida biroz fikrlashsak, o'zi zilzila nima? Hammaga ma'lum, zilzila bu yerning silkinishidir. Fan tilida aytadigan bo'lsak, zilzila yer osti turtkilari va yer ustki qismining tebranishi zilzila deb ataladi. Ya'ni tektonik plitalarning siljishi, bir-biriga to'qnashishi natijasida zilzila kelib chiqadi. Umuman olganda zilzila bu g'ayritabiiy bir jarayon emas. Ko'pchilik o'ylaydi, zilzila bir g'ayritabiiy bir jarayon deb o'ylashadi. Yo'q. Zilzila g'ayritabiiy jarayon emas. Bu yerning mantiqiy geologik shakllanishidagi jarayondir. Demak, zilzila bo'laveradi. Chunki yer hali nima deydi? Shakllanishda davom etaveradi. Ya'ni yer usti plitalar siljishda davom etadi. Shuning uchun zilzila ham hech qachon to'xtamaydi. Umuman yer qimirlashining asl mohiyati bu global geologik va tektonik kuchlarning ta'siri natijasida kelib chiqadi. Ularning asosiy qismi yer plitalarining eng chekka qismlarida yuz beradi. Zilzila magnitudasi zilzilaning ko'lami va energiyasini bildiradi. Ya'ni zilzila amplitudasi deganda o'sha yer qimirlashining, ya'ni zilzilaning kuchi, uning o'sha harakati va boshqa butun o'sha xossalarini ko'rsatadi. Zilzilalar turli xil shkalalarda o'lchanadi va eng ko'p olinadigani, ya'ni butun dunyoda jahon geografiyasida u Richter shkalasida o'lchanadi. Richter degani bu Charles Francis Richter, ya'ni amerikalik seismolog olimning nomiga qo'yilgan. Richter shkalasi asosan 7 balli yoki maksimal 12 balli sistema bilan o'lchanadi. Ya'ni eng maksimali 12 ball. Ya'ni 1 balldan boshlanib to 12 ballgacha yer qimirlashi mumkin. Endi 12 ballisi bu eng maksimali, bu eng dahshatlisi. Bu deyarli kuzatilmagan, kamdan-kam hodisa bu. Zilzilalar chuqurligiga qarab ham 3 guruhga bo'linadi. Masalan, eng birinchisi 34-70 kilometr pastlikda, chuqurlikda bo'ladigan, ya'ni eng oddiysi, eng me'yoriysi, ya'ni me'yordagi zilzilalar. Bu tez-tez uchrab turadigan aynan mana shu me'yordagi zilzilalar 34-70 kilometr chuqurlikda. Keyingisi o'sha oraliqdagi, yanada chuqurroqdagi zilzilalar, ya'ni 3000 kilometrgacha 3000 kilometrini o'z ichiga oladi. Va eng chuquri bu chuqur fokusli, ya'ni 3000 kilometrdan pastroqdagi yer qimirlashini
yani zilzilanı bildiradi. Richter şkalasından taşkarı yani bir neşte şkalalar var. Şulardan ya bittesi Medvedev, Sponheuer, Carnegie şkalası ham var. Zilzilalar kelip çıkışıga karab türlü xil boladı. Albatta tektonik, baya aytib o'tdik, plitalarını siljishi, bir-biriga to'qnashishi natijasida tektonik zilzilalar. Undan tashqari vulqon otilishi natijasida ham zilzila bo'ladi. Ya'ni vulqon otilgan paytda ham to'g'ri, buni masshtabi kichkinaroq bo'lishi mumkin, ya'ni juda uzoqqa ketmaydi, lekin baribir o'sha vulqon otilgan joyda va uning atrofida, diapazonida zilzilalar yuz beradi. Shuningdek texnogen o'pirilishlar bor, o'pirilishlar natijasida bu endi foydali qazilmalarni qazib olayotgan joylar va masalan katta-katta qurilish binolarini shu yiqilishi va hokazo. Bu endi inson faoliyati bilan bog'liq silkinishlar texnogen zilzilalar deb ataladi. Shuningdek sun'iy zilzilalar ham bo'ladi. Ming afsuski insoniyat shu darajaga yetdiki hatta yerini qimirlatadigan qurollar ham ishlab chiqarilgan degan o'sha qarashlar bor. Bu o'sha atom qurollarini portlatishda va boshqa yirik hajmdagi portlaydigan bombalarni portlatish natijasida ham zilzilalar kelib chiqishi mumkin. Afsuski o'sha ba'zi bir zilzilalarda endi bu konspirologik qarashlar ham deb atash mumkin. Endi buni isbotlash juda ham qiyin, lekin juda ham ko'p manbalar chiqyapti o'zimizda ham, hatto Toshkent zilzilasi ham go'yoki uyushtirilgan degan bir farazlar ham bor. Endi to'g'ri, Toshkent shahri ham umuman O'zbekiston mana shu seismologik plitalardan uncha to'g'ri juda ham bir yaqin joyda bo'lmasa-da, ammo baribir ta'sir etadigan joylarda biz mamlakatimizning qismlari joylashgan. Shuning uchun bizda doimo ko'p zilzilalar bo'lib turadi. Endi juda ham yaqin Moskva, o'sha plitalarning o'sha chekka qismlariga, lekin baribir ancha yaqin desa ham bo'ladi. Shuning uchun zilzilalar bizda davomli bo'lib turadi. Jahon tarixida juda ko'p kuchli zilzilalar bo'lgan. Albatta Toshkent zilzilasi bu eng dahshatlisi emas. Eng ko'p qurbon berilgani ham emas. Bunday kuchli zilzilalar masalan 1290-yilda Xitoyda Bayaxvan degan joyda juda ham kuchli zilzila bo'lgan, 100 ming odam qurbon bo'lgan degan manbalar bor. 1556-yilda Xitoyda Shensida ham juda katta zilzila bo'lgan, 830 ming, salkam 1 million odam qurbon bo'lgan. 1737-yildagi Kalkutta, o'sha Kalkuttada bo'lgan zilzila 300 ming odamni boshini yegan. 1908-yildagi Italiyada Messinadagi zilzila 120 ming odam qurbon bo'lgan. 1923-yil Tokiodagi o'sha mashhur Tokio zilzilasi 143 ming odamni vafot etgan, ya'ni halok bo'lgan. Shuningdek o'zimizdagi o'sha Ashxobod zilzilasi 1976-yildagi Tanshan Xitoydagi zilzila va mana Turkiyadagi zilzilalar 1999-yil va 2023-yillar. Ayniqsa mana shu Turkiyadagi zilzilalar 100 minglab odamni o'sha yostig'ini quritdi. Ming afsuski. Endi zilzilalar asosan o'sha seismologik plitalar chegaralarida kuchli bo'ladi. Turkiya ham o'sha yirik seismologik hududda, ya'ni zilzilalar bo'ladigan joyda joylashgan. Endi Toshkent zilzilasiga keladigan bo'lsak, Toshkent shahri seismik jihatdan faol zonada joylashgan. Ya'ni to'g'ri maksimal emas, 8-9 balli seismik rayonda joylashgan. Toshkentda ilgari ham, ya'ni 1966-yildan oldin ham kuchli zilzilalar bo'lgan va mana hozir ham bo'lib turadi. Endi to'g'ri unaqa kuchli bo'lmasa ham 4-5 balli zilzilalar bo'lib turadi.
Mana shunday kuchli zilzilalardan biri 1866-yil, 1868-yillar bo'lgan. 1966-yildagi zilzila endi juda kuchli zilzilalar sirasiga kiradi. Bu zilzila boya boshida aytib o'tdik, 1966-yili 26-apreldan 27-aprelga o'tar kechasi sodir bo'lgan. Bu zilzila oqibatida juda ko'p uylar, binolar, jome masjid gumbazlari, jumladan mana Hoja Ahror jome masjidi gumbazi, aholi yashaydigan juda ko'p imoratlar zarar ko'rgan. Albatta ko'plab qurbonlar bo'lgan. Endi 8 kishi deb beriladi, o'sha Sovet SSR bergan ma'lumotlarda, o'sha Sovet seismologlar umuman mutaxassislar bergan ma'lumotlarda, lekin menimcha umuman ko'pchilikni aytishicha qurbonlar ko'p bo'lgan degan xabarlar bor. Qadim osha boyagi 19-asrda bo'lgan zilzila haqida juda ko'p ma'lumotlar qolgan. Masalan, Muhammad Solih tarixchi, Toshkentlik tarixchi Muhammad Solihni Tarixiy jadidai Toshkent asarida yaxshi hikoya qilingan. Undan tashqari Toshkentda 1868-yilning 4-fevral va 4-aprel, 1886-yilning 29-noyabr, 1924-yilning 7-iyun va 1946-yilning 3-noyabr kunlari ham ana shunday kuchli zilzilalar bo'lib o'tgan. Ya'ni kamida 7 va 8 balli zilzilalar. Bu zilzila o'choqlari Toshkentdan tashqari joylashgan bo'lib, epitsentri ularning kuchi 8-9 balgacha borgan. Ammo baribir bizning xayolimizga doimo o'sha 1966-yilda bo'lgan o'sha mutxish zilzila kelaveradi. Bu zilzila 1966-yilning 26-aprel kuni ertalab tongi soat 5 boshlanadi zilzila. Hali odamlar uxlab yotgan paytda ko'pchilik 5 boshlangan va zilzila to kechki soat 22 gacha, kechki 10 gacha mana shu zilzila tebranib to'xtamagan, bo'lib turgan. Endi to'xtab zilzila bo'lgan albatta, lekin juda ham dahshatli bo'lgan bu zilzila. Bu kuchli zilzila sodir bo'lgan edi. Zilzila o'chog'ining chuqurligi 8-10 km bo'lib, energiyasi 10 joulga teng. Qarang, 10 joulga teng deb olingan. Epitsentri sobiq Qashqar mahallasi va Labzak o'rnida uning epitsentri bo'lgan. Demak, epitsentr Toshkent shahrining o'zida bo'lgan. Va bu vertikal zarbalar kuchli bo'lib, silkinish 8 balgacha yetgan. Richter shkalasi bo'yicha magnitudasi 5.3, ya'ni maksimal vayronagarchilik maydoni 10 km kvadratga yetgan. Ya'ni 10 km kvadratni vayron qiladigan katta kuchga ega zilzila bo'lgan. Bu maydon shimoli sharqdan janubi sharqqa cho'zilgan. Zilzilaga sabab bo'lgan qorzontov tektonik darz, ya'ni darz ketish, katta tog' plinmalari, qoyalari darz ketganda ham albatta uni nimasi asnovasi, ya'ni uning o'sha poydevori darz ketishi natijasida ham juda kuchli zilzilalar yuz berishi mumkin. Mana shu Toshkent zilzilasi ana shu qorzontov tektonik darzligiga borib taqaladi va buning chuqurligi salkam 10 kilometrni qamragan. Bu zilzilar yer yuzidagi 100 ortiq seismik seismik qaydnomalarda o'sha belgilangan, ya'ni har bir nimada o'zini nimalari bor, har bir mamlakatda, har bir juda ko'p hududlarda zilzilani kuzatuvchi, zilzilani o'lchovchi stialar deyiladi. Ya'ni mana shu stialarda belgilangan 100 ortiq stialarda Toshkentning zilzilasi qayd etilgan. Birinchi kuchli zarbada, ya'ni soat o'sha 5 nihoyatda kuchli zarba bo'lgan. Undan so'ng silkinishlar soni 500 ortiq bo'lgan. Qarang, 500 marta o'sha kechgacha zilzilalar o'sha bo'lib turgan.
Ulardan bir neştasının küçü 7 balga yakınlaşken. Demek ki kattık zilzile bolgen, ondan keyin sekin sekin yana bir kattık, orada mana şuna kangi zilzile bolup durgen. Kanday mutkış. Oylap koyun, keçe, ertalaptan ta keç keçe tınımsız zilzile bolup dursa bu jüleyem dahşatlı albattan. Asosiy tebranish albatta o'sha 1966 yil yuz bergan. To'g'ri, bu hatto 2 yilgacha ham hatto davom etgan deyishadi. Shu endi juda ham sekin-sekin ya'ni kuchi unchalik kuchli bo'lmagan zilzilalar bo'lib turgan, ammo bu zilzila o'sha tektonik xarakterga ega zilzila edi. Tektonika zilzilasi edi. Toshkent shahri bilasizlar, geologik jihatdan Tianshan tog' tizmasi g'arbidagi Toshkent Mirzacho'l tog' oldi cho'kmasida joylashgan. Toshkent shahri Toshkent va Mirzacho'l cho'kmasi, ya'ni tog' yonbag'rida joylashgan o'sha mintaqa. Toshkentdan boshlab bilasizlar, Toshkent mineral issiq suvlari tarkibidagi radon gazi miqdori ortib borgan. Masalan 1957 yildan. 1965 yilning o'rtalarida 2 barobar mana shu miqdor ko'payadi. Va Toshkent zilzilasigacha shu miqdor saqlanib turgan. Zilzila ro'y bergach radon miqdori dastlabki holatga qaytgan. Demak, 1965 yil o'rtalarida chuqurlikdagi tog' jinslarining zichlashishi jarayoni to'xtab, deformatsiya boshlangan. Bunda zilzila o'chog'idagi tog' jinslarini ham hajmi o'zgargan. So'ngra jinslar massasining uzilishiga olib kelgan. Radon zilzila darakchisi ekanligini isbotidir. Zilzila natijasida Toshkentda 2 million metr kvadratdan ortiq turar joylar, 236 ta ma'muriy bino, 700 ga yaqin savdo va umumiy ovqatlanish joylari, 26 ta kommunal xo'jalik korxonalari, qariyb 180 ta o'quv yurti, o'quv bilim yurti, ya'ni maktablar, o'sha texnikum va boshqa o'quv bilim yurtlari, shu jumladan 8000 o'rinli maktab, 36 ta madaniy maishiy muassasa, 36 ta 185 ta tibbiy va 245 ta sanoat korxonalari mana shu zilzila natijasida qattiq zarar ko'radi. 78 ming ta oila, 300 ming kishi o'sha paytda Toshkentda taxminan 1.5 million ga aholi yashagan 1966 yilda. Ana shu 1.5 million aholining 300 mingi umuman boshpanasiz qolgan. Ma'lumotlarga ko'ra, zilzilada 8 kişi halok bo'lgan deb beriladi ma'lumotlarda. 150 ga yaqin kishi esa o'sha jarohatlangan. Zilziladan zarar ko'rgan Toshkentga o'sha mamlakat miqyosida, o'sha paytda biz Sovet Ittifoqi tarkibida edik. Mamlakat miqyosida g'amxo'rliklar ko'rsatilgan. Buni endi aytib o'tish joiz. Hozirgi mana bu ba'zi bir shavinistlar, ya'ni millatchilar go'yoki biz Toshkentga shunaqa katta yordam berdik deb juda ham ko'p minnat bilan gapirishadi. Aslida bu o'zbek xalqiga qaytarilgan, mening fikrimcha bu o'zbek xalqiga qaytarilgan boyagi qarzni qaytarilishi edi xolos. Ya'ni sizlarga yordam berdik deb xomtama qilib tama qilmasalar ham bo'ladi. Chunki bizning xalqimiz o'sha Sovet Ittifoqiga juda ko'p narsa bergan, juda ko'p. Qancha endi mahsulotlar haqida, boyliklar haqida mutlaqo gapirmasak ham bo'ladi. Oddiy misol, jahon urushlarida, o'sha 2-chi jahon urushida o'zbek xalqini ko'rsatgan matonati, o'zbek xalqi bergan, o'sha Sovet Ittifoqiga bergan hissasi bu mislsiz. Minglab, millionlab, kerak bo'lsa Toshkent shahrining o'zi ham minglab o'g'lonlari jahon urushlarida o'sha Sovet Ittifoqini himoya qilaman deb qanchasi qurbon bo'lib ketdi, qanchasi halok bo'ldi. Shuning uchun Toshkentga ko'rsatilgan go'yoki o'sha Sovet parastlar aytadigan beg'araz yordam, bu beg'araz yordam emas edi. Bu mamlakat miqyosidagi tiklash ishlari edi.
Bunu hiç kanakangi, ne var? Sovet İttifakı Özbekistan'da ne var? Taşlab koyalmazdı ki bu halkara cemiyet köz ongıda ham bu mutlaka etik egem doğru gelmezdi. Kanakası ki Taşkent'te zilzile bugün bütün memleket Ankara'ya ağzını açıp oturmaydı ki. Elbette yardım korsatılar. Bütün dünya kuru oturttuk onu. Kanakası ki demek kolonial müstamlaka devam et yaptı degen fikir gelişen mümkün ki. Şunun için bu yardımını cüdeyen bir köpürtürüş gerekemez. Bu memleketin her kanda şahırda bulgende, her bir şahırda bari bir yardım verirlerdi. Hak o, Kamçatka bulsun, hak Sakhalin bulsun, hak Ukrayna bulsun, hak Özbekistan bulsun. Bari bir bütün memleket yardım verirlerdi. Yani bitti memleket bulgende ki elbette yardım verirlerdi. Bana Huda korsatmasın, hazır bizde, haklagan vilayetimizde, haklagan tumanımızda bir afat bulsa, değil mi? Karab duramız mı? Yardım veririz ki. Ve bunu minnet kılışımız gerek mi? Elbette minnet kılmayımız. Şunun için bazı o şey, Rusi zabon şavinistlerine aitmakçı ben hiç kanakangı bir yerde minnet kılışı arz edigen narsa yok. Doğru, rahmet aytamız, elbette rahmet aytamız. Ukrayna halkıga, Belarusiyaga, o şey, Rusya halkıga, kuruvçilariga, Gruziyaga masalan. Judayam ko'p binolarni, Toshkentdagi juda ko'p ma'muriy, juda ko'p aholi binolarini tiklab ketdilar. Ularga ming rahmat. Endi albatta bu yerda faqat o'sha Sovet rahbariyatini o'rni haqida nima deb ko'pirtirishadi. Aslida o'zimizni rahbariyatning roli katta bu yerda. Ayniqsa Sharof Rashidovich Rashidovni, mamlakat rahbarini. Bu kishi matonat bilan o'sha Toshkentni tiklashda bosh bo'lib turdilar. O'sha Moskvadan olinadigan juda ko'p mablag'larni o'sha O'zbekistonga yo'naltirishga katta sa'y-harakatlar ko'rsatgan o'sha O'zbekiston rahbariyatiga o'sha paytdagi albatta o'sha minnatdorchilikni bildirishimiz kerak albatta. Juda ko'p mutaxassislarni olib kelinishida bu yoqqa O'zbekistonga. Endi 100 minglab odam keldi albatta. Endi mana ko'pincha bitta fikr aytiladi, go'yoki Toshkentga faqat o'sha quruvchilar, komsomol brigadalari va faqat o'sha mutaxassislar kelgan degan bir nima bor-da, boyaga aytdim-ku, rusiy zabon shavinistlardan. Go'yoki bu yerga faqat do'stlik, tinchlik, qurilish ishlari uchun kelgan hamma. Aslida unaqa emas. To'g'ri, katta qismi shunday, rahmat ularga. Ammo bu yerga jinoiy elementlar ham kelgan. Bu fakt bu. O'sha Rossiya Federatsiyasidan va boshqa respublikalardan turli xil jinoiy elementlar, ishyoqmaslar ham kelgan, tekin uy olib olish maqsadida juda ham ko'p nimalar kelgan. Mana Toshkent shahrini markazini hozir ham qarasak, u yerda o'zbek aholisini juda ham kam kuzatish mumkin. Bu ham keyinchalik uylarni sotib olmagan bo'lsa, o'sha paytda Toshkentning markazi asosan o'sha markazi ya'ni shimoliy SSRning shimolidan kelgan hududlardan kelgan aholiga ko'pchilik o'sha aholiga buyurdi bu uylar. Yo, mayli, ularni biz minnat qilmaymiz. Ular qurilishlarda ishlagan odamlar va boshqa hissasini mana Toshkentda tiklanishda hissa qo'shgan odamlar. Albatta ular haqli. Ammo ular bilan birga kelgan ba'zi bir elementlar ham mana shu uylarga ega bo'lib olgan. Bu tez orada o'zini natijasini ko'rsatdi. Masalan, o'sha biroz o'sha Toshkent zilzilasidan keyin mana bir ko'rsatuvimizda aytib o'tgandik. Bu yerda mahalliy aholi bilan katta janjallar uyushtiriladi. Mana shu jinoiy elementlarni bu yoqqa kelganligi natijasida turli xil provokatsiyalar ham bo'ladi. Ayniqsa Paxtakor stadionida mana shu o'sha chetdan kelgan boyagi qo'shtirnoq ichidagi kelgindilar. Men quruvchilar va yordam uchun kelgan haqiqiy insonlar haqida gapirmayapman. Boyagi jinoiy elementlar, takasaltanglar va boshqa odamlar bu yerda provokatsiyalar uyushtira boshladilar. Oddiy misol Paxtakor bu mamlakatimizni, bu millatimizni ramzi-ku. Paxtakor komandasi Moskvadan kelgan komandalarga yutqizayotgan paytda boyagi Toshkentga kelgan qo'shtirnoq ichidagi yordamchilar Moskva komandalarini ular olqishlay boshlaydilar. Bu albatta mamlakatni ya'ni mahalliy aholini darg'azab qilmasdan qo'ymaydi-da. Mana shundan ham bilsa bo'ladi-da. Mana hozir rus tilini
Yani Özbek dilini o'rganmayotgan, mana shu yerda 50 yillab, 100 yillab yashayotgan odamlar mamlakat yani davlat tili bo'ldi 91 yildan, hatto 89 yildan davlat tili maqomi berildi Özbek tiliga. Qanaqasiga 100 yillar davomida mana shu tilni o'rganmaslik mumkin? 66 yil kelibsan. 50 yildan oshib ketdi-ku, 60 yil deyarli. Qanaqasiga 60 yil oldin kelgan odamlar va ularning bolalari nahotki mahalle aholining tilini o'rganmaslik bu aqlga sig'maydi. Yoki mahalle aholining an'analarini hurmat qilmaslik, hech bo'lmasa bu yerga bu yerni suvini, nonini yeyap, suvini ichyapsan, nonini yeyapsan, mana shuni hurmati bo'lish kerak-ku. Hech bo'lmasa shu yerda sen vatan qilding. Mana shu yerni vatan qilish uchun kelding. To'g'rimi? Vatan qilding. Demak, seni vataning bu. Vataningni hech bo'lmasa vataningni komandasiga muxlislik qilmaysanmi? Nima bor boshqa davlat? Mayli, u tarixiy vataningdir. Hech bo'lmasa jim o'tir o'sha yerda. Mayli, muxlislik qilmasang ham, hurmatini saqlab mahalla aholini. Albatta, bu provokatsiyaga olib keladi va janjallarga olib keladi. Hatto Leonid Ilich Brejnev kelgan ekan, o'sha yer qimirlagan yer qimirlagandan keyin birozdan keyin albatta sovet rahbariyati bu yoqqa keladi. Brejnev, Kosygin va boshqalar. Brejnev qayerdadir nutq so'zlayotgan bo'ladi, shu Paxtakor stadioniga yaqin bir joyda. Shunda bilmadim, o'sha Paxtakor komandasi gol urgan bo'ladimi? Hamma endi baqir-chaqir qiychuv bo'lib ketadi-da xursandchilikdan. Hamma shunda Brejnev nima degan ekan? Leonid Ilich Brejnev Rashidovga qarab, bu xalq hech zilziladan bir xafaga o'xshamaydi-ku. Ha bular xursand-ku deb aytgan ekan-da. Endi xalq xursandchilik qiladi, nima endi? Motam bo'ldi, endi motam tutish kerak emas, yillar davomida. Shunaqa g'aroyib voqealar ham bo'lgan ekan. Toshkentga albatta juda ko'p mutaxassislar keldi. Boya yana aytib o'taman, rahmat shunaqa insonlarga, haqiqiy beg'araz qurilishlar qilib ketdi. Mana ko'p nimalarni, uylarni o'sha peshtoqlariga ham yozib ketishgan Ukrainadan O'zbekistonga, Toshkentga yoki Belarusiyadan toshkentliklarga sovg'a va masalan gruzinlardan, mana shu gruzinlar haqida ko'p gapirish mumkin. Juda ham bir mart, olijonob odamlarda mana shu yerda Toshkentga qurib bergan uylarini shunday shular ham qolishi mumkin edi. Masalan Toshkentda bemalol shular ham yashab qolishlari mumkin edi. Va ular qarang, shu sovg'a sifatida yo bizga kerak emas, bu o'zbek xalqini uyi deb shuni tashlab ketishgan. Yo, endi men bu yerda boyagi bizga qolib ketgan rusiy zabonlarni ayblash niyatimiz yo'q bu yerda umuman. Rahmat ularga. Lekin qarang, qanday jo'mart xalqlar bo'lgan, shu yerda qilgan narsasini minnat qilmaydigan xalqlar bor. Bu yerda minnat qilmaslik haqida gap ketyapti. Qurib bergan joyingni minnat qilish bu bilmadim qanchalik nimaga to'g'ri keladi. Xullas, Toshkent albatta ajoyib bir go'zal shaharga aylandi. Bunda mehnat xalqning mislsiz mehnati, salkam 10 yil davomida mislsiz mehnatdi. To 1966 yildan 1976 yilgacha Toshkentni deyarli tiklash ishlari nihoyatda mashaqqatli bo'ldi. Mashaqqatli bo'ldi va shahar nihoyatda go'zal shaharga aylandi. Toshkent zilzilasidan keyin albatta yana boshqa joylarda ham zilzilalar bo'lgan. Masalan, 1977 yilda Yangiyo'l yaqinida, 1977 yil Tovoqsoyda, 1980 yil Nazarbekdagi zilzilalar shular mana shularning jumlasidandir. Endi yana bir versiya bor. Bu haqida o'sha o'tgan yil emas, bundan bir necha yil, 1-2 yil oldin YouTube'da ham qo'yildi bu va ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p aylantirildi. Go'yoki 2010 yili Agonyok jurnalini, Moskvaning Agonyok jurnalini 23 sonida shunaqangi bir nima berildi, maqola berildi. Toshkent zilzilasi uyushtirilganmi degan ma'noda. Ya'ni Toshkent zilzilasining 55 yillik siri degan bir maqola va keyinchalik YouTube'da ham o'sha ya'ni mana shu voqealarga bayonot bergan Toshkent seysmologiya markazi boshlig'i Zufar Boqiyev bilan ancha yaqin bo'lgan odam Dadaxon Nuriddinov degan odamning bayonoti
YouTube'da menimcha hozir ham bor, buni ko'rishlaring mumkin. Shu kishi mana shunday versiyani oldinga suradi, go'yoki Toshkent zilzilasi atayin uyushtirilgan degan ma'noda. Ya'ni o'sha 1966-yilning 26-aprel kuni Toshkent zilzilasi nima deydi? O'zi bu zilzila tarixda ham insonlar xotirasida ham ayanchli voqea sifatida qolganligini aytadi. Aslida bu tabiiy ofat edimi yoki g'arazli strategiya edimi deb shu savolga javob beriladi. SSR davrida Toshkent seysmologiya markazi boshlig'i Zufar Boqiyev bilan, ya'ni o'sha seysmologiya zilzilani o'lchaydigan, zilzilani kuzatadigan markaz boshlig'i Zufar Boqiyev bilan ancha yaqin bo'lgan odam Dadaxon Nuriddinov mana shu YouTube'da mana shu nimani bayonotni, ya'ni shu intervyuni beradilar. Toshkent zilzilasi aslida SSSR tomonidan sinov tariqasida uyushtirilgani bilan bog'liq tafsilotlar yuzasidan bu kishi intervyu berganlar. Go'yoki 1966-yil 1979-yillar orasida O'zbekiston hududida Moskva tomonidan o'ta yashirin suratda 4 marotaba yadro portlatishlari amalga oshirilgan degan versiyani, ya'ni farazni oldinga suradim. Endi bular bizga oshkor bo'lgani xolos deydi mana shu Dadaxon Nuriddinov. Bunday o'ta mutqich jinoyatkorona qilmishlarining yana qancha-qanchasiga biz hali bilmadim, bular ochilmagan, hali xudo biladi, agar arxivlar ochilsa yoki keyinchalik bu ma'lumotlar oshkor bo'lsa, biz buni bilib olsak kerak. Ya'ni mana shu zilzilalar qanday bo'lganligi haqida.